kitobni eng ko'p o'qiydigan davlatlar. 10 tasini aytib bersam bo'ladi. 10-o'rinda Kanada. 9-o'rinda Meksika. 8-o'rinda Braziliya. 7-o'rinda Argentina. Hali bironta musulmon mamlakatda aytmadik atini. 6-o'rinda AQSh. 5-o'rinda Buyuk Britaniya. 4-o'rinda Italiya. 3-o'rinda Ispaniya. 2-o'rinda Rossiya. 1-o'rinda qaysi mamlakatning iqtisodi kundan kunga rivojlanib kuchayib ketyapti? 1-o'rinda Xitoy. 1-o'rinda Xitoy. Birovga kitob hadya qilsangiz, xursand bo'lib ketmaydi. Bilasiz, undan keyin telefon, soat, to'ppi, tasbih xabarcha qilsangiz, bu reallikda kitob bunaqaga o'xshamaydi, to'g'ri? Ey birodarlar, kitob o'qimay qo'ydik, shu holatga tushib qoldik. Biz ummat dunyo xalqlariga ustoz bo'lgan paytda kitoblarni son sanoqsiz o'qir edi va son sanoqsiz kitob yozar edi.